Assalomu alaykum hurmatli talabalar va aziz tinglovchilar. Men Toshkent davlat agrar universiteti Andijon filiali qishloq xo'jalik mashinalari va texnik servisini tashkil etish kafedrasi assistent lavozimida ishlab kelaman. Men bugungi darsimiz, navbatdagi darsimiz ishlab chiqarishda baxt hodisalarini tekshirish va N1 dalolatnomasini rasmiylashtirish mavzusida amaliy mashg'ulotni o'tib bermoqchiman. Mashg'ulotning maqsadi ishlab chiqarishda nima sababdan shunday holatlar bo'ladi? N1 dalolatnoma o'zi nima degan savollarga darsimiz davomida javob olasizlar. N1 dalolatnomasi korxonada davlat muassasalarida ishlayotganlar jabrlansa, baxtsiz hodisalarga uchraydigan bo'lsa, shunday holat bo'ladiki, N1 dalolatnomasi to'ldiriladi. N1 dalolatnomasi 1997 yil 6-iyunda Vazirlar Mahkamasining 286 sonli qarori bilan tasdiqlangan ishlab chiqarishda baxtsiz hodisalar va xodimlar salomatligini boshqa xil zararlanishlarni tekshirish va hisobga olish to'g'risidagi nizomga asosan N1 dalolatnoma to'ldiriladi va N1 dalolatnoma qabul qilingan. Shunday holatlar bo'ladiki, baxtsiz hodisaga ro'y bergan bo'lsa, N1 dalolatnomasi to'ldiriladi. Endi N1 dalolatnomasi shunday holatlar bo'ladi, qachon to'ldirilmaydi degan savollarga javob berib o'tib ketadigan bo'lsam, N1 dalolatnomasi shunday holatlarda, qanday holatlarda N1 dalolatnomasi hisobga olinmaydi desa, tabiiy o'lim bo'lsa yoki o'zini o'zi o'ldirsa, ya'ni bunga bitta misol qilib ketaman, o'zini osish yoki o'zining joniga qasd qilish, jabrlanuvchining o'z salomatligiga qasddan shikast yetkazsa, N1 dalolatnomasi hisobga olinmaydi. N1 formadagi dalolatnoma 3 nusxada to'ldiriladi. Bu 3 nusxa, bir nusxasi baxtsiz hodisaga uchragan insonni o'ziga yoki yaqin insoniga beriladi. Ikkinchi nusxasi esa mehnat muhofazasi bo'yicha bosh injenerga beriladi. Uchinchi nusxasi esa baxtsiz hodisaga uchraganda ishlayotgan uchastka rahbari yoki shu uchastkaga qaratilgan yaqin o'rtadagi prokuratura gap beriladi. Shunday holatlar bo'ladiki, N1 dalolatnomasi agar korxonada ko'pchilik bilan bog'liq bo'lgan yoki o'lim bilan tugagan baxtsiz hodisalar to'g'risidagi xo'jalik rahbari bir kechayu kunduz davomida quyidagilarga xabar berishi shart. Birinchidan, korxona rahbariga. Ikkinchidan, yuqori tashkilotlar rahbarlariga. Bu yuqori tashkilot rahbari degani o'zi ishlab turgan korxonadan bir pog'ona yuqori bo'lgan tashkilotga. Uchinchisi, baxtsiz hodisa ro'y bergan joyga qaraydigan prokuraturaga va mahalliy davlat organlariga. To'rtinchisi, kasaba uyushma viloyat kengashiga va beshinchisini qizartirib qo'yganmiz. Ma'lumot maxsus sxema bo'yicha telefon yoki faks orqali yetkazib boriladi. Shunday holatlar bo'ladiki, N1 dalolatnomasi nima degan? N1 dalolatnomasi 45 yil saqlanadi. 3 xil 3 nusxada shunday holatlar bo'ladi. 2 xil tilda to'ldiriladi. Birinchisi o'zbek, ikkinchisi rus tillarida to'ldiriladi. 3 nusxada to'ldirilgandan keyin N1 dalolatnomasini to'ldirishdan maqsad nima? N1 dalolatnomasini to'ldirishdan maqsad agar ishlab chiqarishda o'rtacha oylik maoshni, misol uchun 3 million deb oladigan bo'lsak, 3 million oylik maosh olayotgan inson ishlab chiqarishda ishchilarda yoshi o'rtacha 30 yosh deb oladigan bo'lsak, 30 yoshlik inson 3 million oylik olyapti va N1 dalolatnomasi bo'yicha baxtsiz hodisaga uchrab vafot etyapti yoki jabr ko'ryapti. Shunday holat bo'ladigan bo'lsa, 3 million oylik maosh olyapti 30 yoshlik ishchi. Endi buni yoshi 30 yoshda bo'lgani uchun biz o'rtacha 2 farzandi bor deb olamiz. Birini yoshi 5 ikkinchisini yoshini 3 deb olamiz. Endi bu farzandlar nima kerak? Otasi necha pul oylik maosh olayotgan bo'lsa, farzandi otasi bakutsini yo'qotgani uchun korxona tomonidan mablag' berib boriladi. Bu mablag' quyidagicha hisoblanadi. Bu qanday holatda? 5 yoshli farzand 18 kirguncha 13 yil bor. Buni ko'paytiramiz. 13 ta ko'paytiramiz. 13 yilda 1 yilda 12 oy bor. 12 ga ko'paytiramiz. Endi otasi 3 million oylik maosh olyapti. 3 million oylik maosh olayotganda endi farzand 2 bo'lganchi 2 bo'lib beriladi. Bu holatda buni ko'paytiramiz 1.5 millionga. Endi 3 yoshlik farzand 18 ga kirguncha 15 yil bor. 15 ni ko'paytiramiz 12 oyga, buni ko'paytiramiz 1.5 millionga.
Endi shunday holat bo'ladiki, buni ko'paytirib chiqqanimizdan keyin chiqqan natijada oylik maosh sifatida farzandlar olib boraveradi. Agar farzand ikkalasi ham ona qaramog'ida qoladigan bo'lsa, ona tomonidan olib borilaveradi farzandlarning guvohligida. Endi shunday holat bo'ladiki, onada emas bir farzand yaqin insonida qolishi mumkin, bir farzand onada qolishi mumkin. 5 yoshli farzand yaqin insonida, ya'ni akasi, opasi yoki amma xolani qo'lda qoladigan bo'lsa, shu insonga nisbatan shu qayerda farzand qayerda bo'lsa, shu olib boriladi. 2-chi, 3 yoshli farzand ham xuddi shunday tartibda bo'ladi. Agarda bu holatlar shunday hisobda yaqin insonida emas, ya'ni davlat bolalar uyiga o'tib ketadigan bo'lsa, davlat bolalar uyiga to'lab boriladi. Endi shunday holat bo'ladiki, N1 dalolatnomasini to'ldirish tartibini o'rgatib boraman. Bu N1 dalolatnomasi haqida 45 yil saqlanishi va punktlari haqida ma'lumot berganmiz. Maxsus dalolatnomalar maxsus tekshirilishi shart. Endi shunday holat bo'ladiki, bu N1 dalolatnomamizda namuna tasdiqlash joyi mehnat muhofazasi bo'yicha injener Ana Bozorov deb men sizlarga tushunarli bo'lsin degan maqsadda shunday yozib qo'yganman. Bu yerda qaysi korxona bo'ladigan bo'lsa, shuni injenerini ism familiyasi yozib va sana, oy va yil hisobi olinadi. Endi dalolatnoma uch nusxada to'ldiriladi. Buni sizlarga talabalar sizlarga tushunarli bo'lsin deb uch nusxani shu yerga yozib qo'ydim. Endi vazirlik tarmoq kodi. Vazirlik tarmoq kodi qanaqa bo'ladi? Endi biz misol qilib aytamiz. Shu insto o'qiyotganlar uchun Toshkent davlat agrar universiteti Andijon filialini hisoblab ketamiz va shuni tarmoq kodini yozamiz. Endi xo'jalikning nomi Toshkent davlat agrar universiteti Andijon filiali, xo'jalikning manzilgohi, u manzili shu Toshkent davlat agrar universiteti Andijon filialining manzilgohi yoziladi. Respublika, o'lka, viloyat, tuman, bunga bu qatorga nima yozamiz? Endi bu qat yo'lagimizga O'zbekiston Respublikasi Andijon viloyati, Andijon tumani Shahar ko'cha uy, oliygoh ko'cha 1-uy, baxt hodisa ro'y bergan sex uchastka va joy. Endi uchastka yoki sex deb nima sizlarga tushunarli bo'lishi uchun biz shu oliy ta'limni misol olganimiz uchun oliy ta'limimiz bitta korxona bo'ladigan bo'lsa, dekanatlar uchastka deb bo'lib olishimiz mumkin. Endi ishlab chiqarishda bo'ladigan bo'lsa, misol uchun Jem O'zbekistonda oladigan bo'lsak, Jem O'zbekistonda shunday holat bo'ladiki, bo'yoqlash, kraska qilish boshqa bo'limda uni yuvish boshqa bo'limida, grunt to'plash boshqa bo'lim. Shunaqa bo'lgancha sex uchastkani joyi yoziladi. Xodimni ishga jo'natgan korxona. Bu xodimni ishga jo'natgan korxona qaysi yoziladi? Misol uchun, men Toshkent davlat agrar universiteti Andijon filialini bitirdimda, Andijon Jem O'zbekiston Jem O'zbekistonga avtomashina ishlab chiqaradigan zavodga bordim. Borganimdan keyin meni jo'natgan korxona shu Toshkent davlat agrar universiteti Andijon filiali. Shu yoziladi. Endi jarohatlanuvchining shaxsini familiyasi, ismi, otasini ismi yoziladi. Misol uchun, o'zim misolimni olib ketadigan bo'lsak, Sofiyev Saidovich, Saidim Murodxon. Jinsi erkak, agarda ayol kishi bo'ladigan bo'lsa, ayol yoki qiz bola. Yoshi to'liq yozilishi kerak. Misol uchun, oy, kuni, oyi, yili, qachon tug'ilganligi va yoshi. 30 yoshda, 28 yoshda biz bu yerda misol qilib olib ketdik, 30 yosh misolida. Kasbi, lavozimi va razryadi. Lavozimi qanday? Endi men o'zim misolimda beradigan bo'lsam, assistent lavozim. Baxtsiz hodisa sodir bo'lgan bajarayotgan ish staji. Ishga qachon kirgan, necha yil ishlab bormoqda, ish staji yoziladi. Endi yo'riqnomadan o'tganligi, xavfsizlik qoidalariga o'qitilganligi, yo'riqnomada har kim davlat tashkilotlarida joriy yo'riqnomada o'tiladi, bu kunlik bor yo'q. Endi yo'riqnomalarda o'tiladi, har 3 oy, 6 oyda yo'riqnomadan o'tkazib turiladi. Shuni vaqti yoziladi, qachon o'tilishi. Kirish yo'riqnomasidan qachon o'tgan, kasb bo'yicha o'qitish qachon o'qitilgan, birlamchi takroriy yo'riqnomadan qachon o'tilgan, bilimini sinash maqsadida qanaqa holatlar bo'lgan, bilimi qaysi darajada, a'lomi, qoniqarlimi yoki yaxshimi, baxtsiz hodisa ro'y bergan vaqti, soati yoziladi. Misol uchun, bugun bo'ladigan bo'lsa, bugun yoziladi. Soati, vaqti yoziladigan bo'lsa, misol uchun 12:00 da, soat 9 da ish boshlaydigan bo'lsa, 3 soat ishlar. İş başlaştan ötken toluk sahatı yazılır. Misal için iş saat 9:00'da başlanadı. 12:00'da bahs hadise bol yaptı. 3 saat ötü, 3 saat de yazılır. Bahs hadisenin ahvalı.
ölüm bilen tüyegen ya ki cerahat görgen orta ağır ya ki yengel bolışı mümkün. Hadisanın türü, bu hadisanın türü kanaka halatta yüz berdi. Şu yazılar, sebepleri, sebepini mi oldu? Özünü, ihtiyatsızlığı boyunca oldu mu? Ya ki işletiyetken tente standoğu boyunca oldu mu? Şu tertiplerde sebepleri yazılar. Cerahatlanışlıkça sebep olgen cihazlar, kaysi cihazlar, standoğu trosu üzülüp gitti mi? Ya ki standoğu çüşüp gitti mi? Ya ki pırıs basıp aldım ya ki kanaka halat bu oldu. Şu tertibi yazılar. Endi şimdi holatlar bo'lyapti ki, ba'zi hodisalar sababidan bartaraf etish chora-tadbirlar. Nima bartaraf etdik? Bular jadval pastga tushadi, yoziladi. Qaysi shaxs mehnat qonunchiligini buzgan? U yoziladi. O'sha shaxsga qaysi korxonaning xodimi edi? Bu shunday holatlar bo'ladi. N1 dalolatnomasi tuziladi. Praktikaga kelsa yoki praktikaga borsa yoki N1 dalolatnomasi tuziladi. Qilib yurgan ishi shu korxonaga foyda keltirsa ham tuziladi. Endi baxtsiz hodisa sining guvohlari. Baxtsiz hodisaga uchraganda guvoh bormi yo'qmi shu yoziladi. Dalolatnomani tuzilishi. Sana, oy, yil yoziladi. Endi shunday holat bo'ladiki, ish uchastkasini boshlig'ining familiya ismi yoziladi. Misol uchun biz shu uchastka deb oladigan bo'lsak, men shu kafedrada ishlayotgan bo'lsam, dekanatni kafedra müdürüne ya ki dekendi uçaske başlığı deyip isim familiyası oldu. Mehnat muhafızası boyunca cemaat nazaratı. Bu mehnat muhafızası boyunca injinerdi familiyasını dolap yazılar. Baksız hadise akıbatları yana kaytattan ayı soruyla yapışıyor yazılar. Şimdi bu tartıplar eğer vafat etmeyen bozsa şimdi halat ki bu punktler doldurup varırlar. Bunu hem şuna alakı veremem. Eğer yenge ilişki ötkezilgen bozsa bu kan ne halatlar? Men misal için yengil ilişki ötküzüş için oktu uçma, lakin ben bitti baksız hadisaki uçuradım. Yengil ilişki ötküzüş için labanat lavazımge, ya ki çünkü yokşagen lavazım, yengil lavazımge. Yürüp becerediğe, ya ki gebere, ya ki çünkü yokşagen halatlarda. İşler çıkarışta boladiyan bosa, yengil ilişki. Misal için şu ukaskamızı çıkaradiyan zavut boladiyan bosa, yani şu ukaskanı yasediyan stanoylar boyunca işleyetken, baksız hadisaki uçurayetken bosa, yani bunu klasika qilish bo'limiga yoki sanoq qadoqlash yoki shunga o'xshagan bo'limlarga o'tkazib qo'yish mumkin. Endi mehnatga yaroqsizlik qog'oziga yoki tibbiyot muassasasi ma'lumotnomasiga bo'yicha diagnoz holat yoziladi. Ishdan ozod qilindi. Qachon ozod qilindi va qancha yilga? 1 yilga, 2 yilga, 3 yilga. Vaqtincha ishga yaroqsiz kunlar soni, ish kunlari to'liq yoziladi. 30 kun, 60 kun yoki va hokazo kuni to'liq yoziladi. Buzilgan jihozlar va asboblarning narxi. Bu buzilgan jihozlar qanday? Bitta stanoy buzilib qolgan bo'lsa, qancha narxga kelgan yoki qancha narx mablag' sarf qilsa, qaytadan o'z faoliyatini, ya'ni ishlash darajasiga chiqishi. Buzilganda binoning va qurilish narxi. Bu to'liq summasi yoziladi, birligi summa. Endi bir dalolatnomasi shunda tartibda yozib qo'yiladi. Endi xo'jaliklarda ro'y bergan baxtsiz hodisalarning holatini belgilovchi ko'rsatkichlar quyidagicha ifodalanadi. Jarohatlanishning tez-tez bo'lish ko'rsatkichi P indeksida chi T bo'lingan, ya'ni kasr chizig'i P ko'paytirilgan 100 ga. Bu yerda T hisob-kitob davrida 1000 kishi hisobiga to'g'ri kelgan kamida 1 va undan ko'p ish qobiliyatini yo'qotganlar bilan o'tganlar soni bo'ladigan bo'lsa P hisobot davrida korxonada ishlovchilarning o'rtacha soni. Korxonada misol uchun bo'lishi mumkin 100 ta bo'lishi mumkin, 10 000 ta bo'lishi mumkin, 8 000 ta va hokazo shu o'rtacha soni yoziladi. Endi keyingi formularimizga o'tamiz. Xo'jalikda ro'y bergan baxtsiz hodisalarning holatini belgilovchi ko'rsatkichlar quyidagicha ifodalanadi. Jarohatlanishning og'irlik ko'rsatkichlari P daraja indeksida T D bo'lingan T ko'paytirilgan 100 ga. Bu yerda D hisobot davrida umumiy mehnatga yaroqsiz kunlar soni T oldingi formulada keltirilgan hisobot davrida 1000 kishi hisobiga to'g'ri kelgan kamida 1 va undan ko'p ish qobiliyatini yo'qotganlar bilan bo'lgan holatda o'lim bilan o'rtacha soni hisoblanadi. Endi shunday holat bo'ladi. Bu N1 dalolatnomasining qisqacha mazmuni, men sizlarga elektron shaklini N1 dalolatnomasini tashab beraman o'zingizlar guruhlarga yoki o'zingizlar shunday holatda YouTube kanallarga ham, ijtimoiy tarmoqlarga ham qo'yiladi. Hamma o'zi uyida bajaradida
Şuna en bir dalalat namazını hastalığa örgütülgendi tertipte dolduramızda resimge alıp kayıttan taşıveriyemiz. Ve talebelerimiz bu kendi hazırda ötetken kışlak hocalık mekanizasyonlaştırış 4. baskış talebeler boyunca için resimge alıp merimge içtimai tarmaklar arkayı telegram, youtube ya ki şunge oşagen halatlar arkayı menge taşıveriyemizler men görüp cari aralık nazaratlarda şunge karar bahalıyemiz. Şimdi nazarat için savallar, bu sizlerge kereli buladı degen müddeyi yazdı. Bu kendi halatı, işler çıkarışta sadır boyunca bahsiz kalsalar, kaysi hüccat yasasını geçirilerdi. Şu savallar gibi, en bir şekilde dalalatnama ne için saklanırdı? En bir şekilde dalalatnama kaysi tırlarda doldurlar. Biz başta ayıp ettik, 45 yıl saklanırdı. 3 kıl nuskada Özbek ve Rus tırlardı. Hazırda böyle yaptı, kayırlardadır Özbek, Rus ve İngiliz. Üçüncüsü İngiliz dili hem koşulup kalıyordu. Eğer İngiliz dili diyeceğim bu sizden, ne doğru bu mıydı? Şimdi, şimdi halat buladı ki, kar halatı, şu halatı, eğer en bir dalalat namazı arkayı cerahatla vefat etmediği bu ise ilave sıfatı yedi tümün dalalat namazını doldurdu. Etbariler için rahmet, üyden çıkmayla, hemen üyde kalıyla. Ve karantinge etibar verip üyde oturuyla. Etibar ilerçin.